Otim peshob qilolmayapti, siyalmayapti deydi. Shuni mozordan aylantirsam peshob qivorar ekan, shuni qilsam bo'ladimi deb savol beradi. Nima qilar ekan u mozorga olib borib, mozorda aylantirsa peshob qivoradi, u edi, bu edi. Keyin ustozdan so'rasak, haqiqatda shu narsa bor dedilar. Olib borsin. Olib borib aylantirsin. Mozorga bir eski mozor bor tepada, olib borgin dedik. Olib borsa peshob qilmadi. Chimir otaga olib borgin dedik. Chimir otaga. Chimir otaga olib boradi-yu, mozor oldiga borganda haligi oti demak peshob qiladi. Endi bu nima ekan, irimmikin, chirimmikin? Ma'nosi shu ekanki, birodarlar, yangi o'likni olib borgandan keyin Munkar Nakir kelar ekanlar. Hozir to'g'risida alohida bir mavzu bor. Xullas, o'sha inson mo'min, Alloh taborak va taolo rahm qilgan banda bo'lsa, unga Alloh taborak va taolo demak unaqa vahshatlar, dahshatlar ko'rsatmas ekan. Endi aksi bo'lsa, qabr azobini ko'rar ekan. U qabr azobini insoniyatdan boshqa hamma narsa eshitar ekan. Xususan otlar eshitar ekan. Peshob qilishining sababi shu ekan. Haligi dahshatni, vahshatni otlar eshitar ekan. Ha, taqsir, Chimir otaga borganda peshob qilibdi, men eski mozor, ayetda eski mozoringda yangi o'luv yo'qda dedilar. Mozorning ichida yangi qo'yilgan o'lik qo'yilgan mozor ichida jinlar ham bo'lmas ekan. O'shalar ham qo'rqar ekan. Qo'rqishi doimiy faryod kelib turar ekan. Allohim, bizni chiqargin. Qaytargin bizni. Qilgan ishlarimizdan boshqacha ish qilamiz endi. Qani qaytsa? Shuni eslatadi oyatida. Payg'ambarlar kelmaganmidi? Xabarlar bu umringiz zoyi ketayotganini aytmaganmidi? Bor, hammasi bor.